Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan judayam mazali bo'lgan, og'izda erib ketadigan mayin ta'mli песочный shirinlikni tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib idishimizga quruq massalarni aralashtiramiz. Un, kraxmal hamda разрыхлитель ni aralashtiramiz. Shakarni idishga solib, песочный xamir uchun Kalix saryog'idan foydalanamiz. Kalix saryog'i песочный xamirlar uchun judayam mos. Kalix saryog'i bilan песочный xamiringiz judayam mayin, uqalanuvchan bo'lib chiqadi. Pishganda esa pishirig'ingiz og'zingizda erib ketadi. Bu saryog'ni bemalol qatlama xamirlarga ham foydalansangiz bo'ladi. Eng ideal qatlama xamirlar xuddi shu saryog'dan chiqadi. Bu saryog'ning asosiy ta'mi qaymoq hamda mayin iforida. Kalix saryog'lari konditerlarning asosiy tanlovi bo'ladi. Video tagida qayerdan sotib olishingizni yozib qoldiraman. Xamirni yupqagina yoyib, 5 sm atrofida kesib olamiz va qizib turgan duxovkada oppoq bo'lgunicha pishirib olamiz. Pishgan pechenyelarimiz orasiga quyultirilgan молоко dan yaxshilab surib olib, chetlari bilan yopishtirib chiqamiz va chetini kokos qirindisi yoki maydalangan yong'oqqa botirib olishimiz kerak bo'ladi. Judayam mazali, og'izda erib ketadigan, kofe va choylar bilan birga dasturxonga tortadigan shirinligimiz tayyor. Albatta, siz ham tayyorlab ko'ring. Yoqimli mazasi og'zingizda qoladi.